Farzand, u ota-ona uchun qanchalar qadrli, qanchalar ulug' va buyuk ne'matga arzigulik. Biroq buni his qilmaydigan, his qilish tugul xayoliga ham keltirmaydiganlarning borligiga hayron qolasan. Qamashi tumanida o'tkazilgan sud majlisida bundaylarning ko'plarga nisbatan tegishli jazo choralari qo'llanildi. Nima uchun aliment to'lamay yuribdi yoki nima uchun to'lashdan bo'yin tortayotgan holatlari o'rganilib, chuqur o'rganilib, ularga asosan jazo berishmas, ularni ularga tushuntirish yo'li bilan aliment undirish ishlari amalga oshirilmoqda. Shuningdek, shuncha tushuntirishlarga qaramasdan, o'z vaqtida to'lamay kelgan yoki to'lashdan bo'yin tortib kelgan shaxslar ham yo'q emas, bor. Ushbu shaxslarga mana shu bugun ma'muriy sud tomonidan ma'muriy qamoq jazosi qo'llanildi. Sud majlisida ishtirok etgan keng jamoatchilik vakillari, diniy ulamolar, huquq-tartibot organlari vakillari so'zga chiqib, farzand tarbiyasi eng asosiy masalalardan ekani, uning taqdiri, kelajagi va ertangi kuniga ota-onaning mas'ul bo'lishi, ma'naviy va moddiy jihatdan ham ularning javobgarligi birinchi o'rinda ekani aytildi. Baxtsiz yo bitta yo ikkita farzand buni borib ajralib uyimga qaytib kelib tursin degan maqsadda farzandni dunyoga keltirmaydi. Ama analar, yaş katta analar var. Şular farzandı terbiyeleşse, farzandı dünyaya kilitirse, kança maşakatlarını, aziyetlerini çeker. Sud majlisi adolatli tarzda ko'rib chiqilar ekan, mahalla faollari va din peshvolari hamda majburiy ijro byurosi Qamashi tumani bo'limining ko'rsatma va maslahatlari ko'magida 3 ta oilaning yarashuviga erishildi. Aliment to'lashdan bo'yin tovlab kelayotgan, bir necha oy va yillar davomida farzandlarining moddiy javobgarligiga befarq bo'lgan 5 nafar kishiga esa 15 sutkalik ma'muriy qamoq jazo choralari qo'llanildi. Ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksning 47.4 moddasi bilan huquqbuzar topilsin va shu moddaga asosan unga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Shu ishimdan pushaymonman, buni iloji boricha qutulaman. Qarzi bo'lgan bo'lsa qarzi qutulishim kerak. Meni kechirishdan so'rayman. Aliment pulini kutishdan boshqa chora qolmay, hayot qiyinchiliklarini boshdan kechirayotgan onalarning dardlariga ham bir quloq tutsangiz edi. Shu 7 oy bo'ldi qarz ana bo'lganiga, hozir masalan bolalarning ustiga, kiyim boshiga, bog'cha onalariga yordam berishlarini so'rayman xo'jayinimda. Hozir to'g'risini aytsam, sharoitim yetmayapti. Qizim bilan o'g'limga qishki hozir qish oldi. Mana kavush kiyib boryapti. To'g'risini aytsam, ularga qishki kiyimlar qilib berishim kerak. Eng asosiysi har bir ota-ona buni yaxshi tushunishi, farzandi uchun birdek javobgar bo'lishini unutmasligi lozim. Aliment to'lashdan bo'yin tovlashda esa qonunda ko'rsatilgan jazo chorasi muqarrar. Faqat bundan tegishli xulosa chiqarish kifoya.